Sekin variantlarni tanlayapsiz. Qaysi birini haydab chiqib ketsam ekan deb. Hammasi qari. Oxiri kunim samokatga qolib ketdi-da. Mayli, boriga shukur qilamiz, harakatdan to'xtamaymiz. Onasini hamsa bunaqa paytda odam na kulishni biladi, na yig'lashni. Uyimizda umumiy hisobda 5 ta mashina bordi garajda, tushasizlar. Porsche ketgandan keyin bilmayman, boshqacha bo'lyapti hammasi. Mana joyi ham bo'sh. Lekin Xudo xolisa bundan ham zo'rlari o'rnini bosadi deb o'zimni ovutib, boshqa mashinani haydab ketaman deb hovliga chiqsam, ham qarang. Mana bitta Gentrani, katta mashinalar hammasi qari. Oxiri kunim samokatga qolib ketdi-da. Mayli, boriga shukur qilamiz, harakatdan to'xtamaymiz. Tez tushiramiz. Metro. Легендарный Chilonzor metro, jigarlar. Mana shudan yurgachani qidiraman shekilli. Ana metrodagi qizni qidirishganga o'xshab. Сходняк, сходняк. Ancha bo'pti. Lekin yoshligimda ko'p yurganman metroda, avtobuslarda. Ochkari ham qiziq bo'ladi, lekin ishoninglar. Hamma kamari ko'tarib olibdi, yonimda cho'chitib odamlarni. To'g'ri o'tib ketaylik. Ikkita. Ko'k tangali bo'lib ketibdi. Oppa, ketdi olg'a. Let's go, let's go. Chapga, chapdagisiga tushishimiz kerak bular. Hidi zo'rda, ora qaranglar, hidi ништяк вообще. Hidlar kayf qiladi. Assalomu alaykum, qarayapsiz, yaxshi. Давайте, давайте. Ketdi, ketdi, ketdi. Ana, kelyapti, kelyapti, kelyapti. Voy, odam ko'pligini qaranglar ichida. Kiringlar, kiringlar. Ehtiyot bo'ling, eshiklar yopiladi. Hozircha tiqilmadim. Alroq preslanamiz. Joyiga chiqishga rosa kutardim man bor oldin, chunki antenna chiqardi deb o'tdi. O'tirib ola qoldim, man tiqilib qoldim, jigarlar. Eng katta stansiya deb o'ylayman bu metrodagi. Let's go, olg'a jangchilar. Olg'a! Xalqim mening. Maza aylangim keldi. Porsche tepada o'tib endi metroda. O'sha oddiylik yetmaydi, hech oxiri kim ekan? Bittasini olib ko'chayin, yangisida ketamiz, ko'ramiz yangisi bilan eskisini qanchalik farqi bor. Mana mashinasi zo'r ekan, muzdekkina, eski. Qayerdandir havo kelyapti, mana bu yerdan keladi. Metroni taftini, hidini, oddiylikni hammasini his qildik. Nima deysiz? Konditsioner ko'rsataman. Yuraycha ham topolmadi bu yerda. Jigarlar, metroga bo'lgan sayohatimiz tugadi deb turganda, yo'qma, mana buni qaranglar. Reverim, ey, ishonmasang tatib ko'r rostdan ham. Endi nima deysizlar, avtobusga chiqamizmi yo yana metrogami? Yorug'lik. Yaxshi niyatda ertalab turibsiz, uyingizdan chiqyapsiz, bitta hovlingizga qarab, sekin variantlarni tanlayapsiz. Qaysi birini haydab chiqib ketsam ekan? I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate